Gözlerin aldı beni, kemende saldı beni. Gitme gitme gel güzel yar, gitme gitme gel. Amandır koymayım, yar güzel saldı beni. Gitme gitme gel güzel yar, gitme gitme gel. Kurbana kan gözüne yar, nazla baka gözüne yar. Kurbana kan gözüne yar, nazla baka gözüne yar. Yine sürme çekilsen elleri kan gözüne yar. Gitme gitme gel yar. Yine sürme çekilsen elleri kan gözüne yar. Gitme gitme gel güzel yar, gitme gitme gel. Bravo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush Va alaykum kelibsiz. assalom. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'linglar. Ismi shariflari. Muhammad Ali Hamidov, Navoiy viloyatidanman. Hozirda Toshkent shahrida yashayman. Xo'sh, bugungi kunda asosiy kasbingiz nima bilan shug'ullanasiz? Shularni aytib bering endi. Bugungi kunda asosiy kasbim ideya qilish, qo'shiq bastalash va aranjировка qilish. Qo'shuv bastalash. Musiqaga qayerda o'qigansiz? Musiqiy tahsil kollejda va madaniyat institutida. Musiqali drama teatr aktyorlik yo'nalishi. Aktyori. Aktyori. Xo'p, demak bugun aktyor, bastakor, aranjirovщик, a? Ideya qilar ekansiz, aranjirovkalar qilar ekansiz. Yana boshqa musiqalarni Uzr, Anvar, mana shu ideya qilaman degan gapga men qarshiligim bor-da, ozgina. Hozir shu vaqti keldi, momenti keldi, shuni aytmoqchi edim. Ideyaga qarshimisiz yo g'oyaga qarshimisiz? G'oyaga qarshi emasman. Ha. Qo'shiqni ohangini yozgan odam, uni bastalagan inson yo kompozitor yo bastakor qilib aytilardi-da har doim. Qo'shiq bastalayman, ohanglar yozaman desangiz, menimcha to'g'riroq bo'ladi. Uzr, yana bir Yo'q, bor mayli, hozir mayli. gapingizni anaqa bo'lganim juda uchun. to'ppa-to'g'ri aytdilar Nasib opa. Dunyo musiqalaridan qaysi musiqalarni eshitasiz, qaysi направленияларni eshitasiz? O'shalarni aytib berasiz. Qaysilarini yaxshi ko'rasiz? Ha. Ko'pincha o'zbek estradasi va Eron estradasi. Lekin ijro etgan qo'shig'ingiz Ozarbayjon qo'shig'i bo'ldi. Men sizga bitta maslahat beraman, kelajakda klassический muzikani eshiting. Mozartni eshiting, Chaykovskiyni eshiting, Dvorakni eshiting. Süleyman Yudakov, Hamma Tarashrafiy. любой dunyoni ideyalarini ular qilishgan уже. Hamma o'shalarga anaqa qiladi. Ves dunyoni, ves muzikantlari o'rganadi. Siz endi mana ideya qilaman, kompozitorlik qilaman, yozaman, musiqadoz, klassический muzikadan ko'proq eshiting. Ideya to'g'risida gap ko'p ketdi. O'zingiz Surxondaryodan chiqqan gapda bu. O'shada. Ideya. Endi bu ko'cha tilida jargonlashib ommalashgani bois To'ppa-to'g'ri, biz ham shu so'zga o'rganib qolibmiz, lekin to'g'rilashga albatta harakat qilamiz bundan keyin. Endi kimlar bilan keldingiz bugun? O'rtoqlarim, ijodiy hamkasblarim, jamoalarim. Gruppa поддержка. Shunaqa. Qayerda o'tirishibdi ular? Ular yuqorida ham bor va ortingizda ham turishdi. Ha, mana bo'lmasa, nima jim turibsizlar? Qani o'rtoqlar, qani o'rtoqlar? Olqishlari qani? Rahmat. Boringlarga shukr, rahmat. Men Shohruh akani tanlagan bo'lardim, agar qarshi bo'lishmasa, o'zlar. Kanallarni eshigi ochib. Rahmat. Darvozasi keng,
komandani darvozasiga. Omad. Yo'q, mayli. Yo'q, mayli. Hayajonlanmayapti. Sog' bo'ling. Hayajonlanmayapti. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, omad tilaymiz. Sog' bo'ling. Durbakan gözüne yar, nazla bakan gözüne yar. Yine sürme çekip sen evleri yıkan gözüne yar. Gitme gel. Ana, Men sizni tanladim men ham. komandaga. Voy voy. Davom et. Men sizlarni tanladim. Hammanglarni. Keling. Mana bu tabriklar sizga. Zo'r chiqish bo'ldi, zo'r. Zo'r bo'ldi, tabriklayman, zo'r chiqish bo'ldi. Nima bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? Yaxshi bo'ldi, ancha qiyin bo'ldi lekin. O'zi kimni jamoasiga tushmoqchi edi? Shohruxxon. Munosabati shunaqa deb. Boshida oxiri bo'ldi. Nima bo'lganda ham tabriklayman sizni. Xursandmisiz? Albatta. Bo'ldi, demak, sizda omadli mavsum bo'ladi degan umiddamiz. Mavsumga, ovozga xush kelibsiz. Rahmat. Buni eng zo'r varianti Rubaba Murodova. Eshitmagan ekanman. Shunaqa mayda milizmatikalar qiladi. U bir marta qaytarib ikkinchi marta takror qila olmaysan-da.